GPT-4'dan endi ancha bundan ko'ra bizaga assistent kuchliroq assistent kutsak bo'ladi, ancha aqlliroq. Keyin uni o'sha OpenAI CEO'si yozdi Twitter'da. Biz filtr qo'yamizda. Misol uchun hozir boshda aytib o'tdim, fake newslar, fake artikllar ham o'tib ketgan bo'ldi. Bo'tda boshida manual check bo'ladi. O'sha crowddan, o'sha odamlardan yoki ishchilardan tekshirib, fake'larni aniqlashtirib tozalab, keyin train qildirish kerak. Shunda yana accuracy oshadi. Undan keyin buni misol uchun agar tekshirmasdan o'qitib olsa, u yoq keyingi etaplar reinforcement bo'lib ketadi. O'zini o'zi o'qitib, o'zi o'zi o'rganib, agar oraga fake newslar, fake artikllar yoki da fake xabarlar qo'shilib qolsa, yana tushib ketaveradi. O'shaning hisobiga hozir GPT-4dan biz filtrlangan toza datani o'qitilishini kutyapmiz hozir. 4dan nima kutishimdan oldi? Как раз hozir bu podkastdan oldi. Bitta artikl o'qidim. Shu injenerlar va ChatGPT umuman olganda sun'iy intellekt qanaqa bo'ladi kelajak deganda tek targetda o'qidim. Ya'ni bitta statyalarni o'qidim. Endi ChatGPT ni yoki da sun'iy intellekt hozirgi kamchiliklarini sanashganda birinchisi xatoliklar. Xatoliklar borligi, ikkinchisi outdatedligi, ya'ni aytganingizda 2021 gacha bo'lgan, ya'ni uchinchi faktor keltirgan bu kodda resurs yeyishi. Masalan, GPU ham bu har tomonlama katta qimmat resurs ham. Masalan, mana sizlar sun'iy intellekt bo'yicha barcha specialistlar, savolim shu qanchalik ertaga to'siq bo'lishi mumkin yoyilishiga, ya'ni ubiquitous degan so'z bo'lardi-yu, Koreyada aytardisi. Endi mana sun'iy intellekt ubiquitous bo'lib qoyapti, hamma yoqqa yoyilib, lekin mana shu faktori bor, ya'ni juda qimmatga tushadi. Elektr tomonidan juda ko'p yeydi. Shu qanchalik ertaga to'siq bo'lishi mumkin, nima deb o'ylaysizlar? Yo'q, menimcha katta scale da ishlatsa. To'g'ri, lekin hamma bab shunga qarab ketyapti. Mana o'sha internetda ham xuddi shu savol bo'lgan. Koreyaga birinchi marta borganimda shunaqa so'z bo'lgan, shu ubiquitous degan so'z. Ya'ni keng qamrovlidi. Internet hamma joyda bo'ladi deyishardi-da. Uni masalan hozir bugungi kunda siz buni boshqacha tasavvur qila olmaysiz. Internet hamma joyda. Telefoningizda ham internet bor, soatingizda ham internet bor, kompyuterda. Masalan, biz yoshligimizda internet faqat uyingizda yoki uyda emas, ishxonada bitta bunda simga ulangan kompyuterda bo'lardi. Boshqa hech qanday internet bo'lmasdi. Internet ham qachon bo'lardi? Ulansangiz bo'lardi, ulanmasangiz bo'lmasdi. Hozir unaqa tushuncha yo'q deyishadi. Internet bu doimiy bor narsa deb tasavvur qilamiz-da. Menimcha, ya'ni texnologiya shunga qarab rivojlanib keldi, shu narsa imkoni bo'ldi. Xuddi shunaqa ChatGPT ham sun'iy intellektdan hozir to'g'ri resurslar qimmat, lekin resurslar ham tushadi. I borgan sari modellar kichrayib boradi. Tiny modellar chiqyapti. Keyin Discordda o'qib qoldim, OpenAI Discordida. O'tgan hafta adashmasam forum e'lon qilishgan ekan. Sizlar ChatGPT ga qancha pul ajrata olasizlar? Monthly cost nech pul bo'lsa, sizlarga ko'taradi dedim. O'sha Discordda qayerdadir ko'rdim. Discordda qo'yib qo'ygan ekan o'sha. U yoqqa pulli bo'lar ekan. Pulli bo'ladi deyishdi. Ikkinchi tomondan bitta alohida birinchi chiqadi deyishdi, professional for professionals degan. Ya'ni professionallar uchun menimcha u ancha yaxshiroq trained bo'lgan, yaxshiroq menimcha output beradigan alohida premium qisqasi model qilishyapti menimcha. Premium keyin API chiqarish ham yaxshi bo'lardi, hozircha API yo'q. Masalan, professional uchun API muhimda. Hozir siz bundan faqat o'sha kirib o'zining dasturidan foydalanasiz. Shunaqa. Lekin buni birorta narsaga qo'shib yuborsak zo'r bo'lardi. Mana API'miz kerak. Biz aloqa yurimiz-ku, xudo xolasa deb agar chiqsa Mohirdevga qo'shmoqchimiz. Zo'r bo'ladi. Masalan, Mohirdev bo'ylab turibmiz. Kodlarni tekshirish uchun review qilish, review qilish uchun dasturchi kod yozdi, kodini ko'rib baho berish uchun ChatGPT uloq qo'ysa bo'ladi-da. Foydalanadigan narsalari ko'p. Kelajakda ko'p narsada foydalansak bo'ladi. Xo'p, GPT to'g'ri so'rovdingiz. GPT to'g'ri. Doktor. LinkedIn'da bitta anaqa ko'rdim. Post bitta startaper yozgan. O'sha GPT 3 degani kichkina bitta nuqtani qo'yib qo'ygandi. GPT 4 deb mana bunda katta bitta anaqa shar ko'rsatib qo'ygandi. Ya'ni trend qilgan modellarni farqida, sizida. Endi kutishim bo'yicha menimcha outputlar ancha yaxshiroq bo'ladi. O'sha ikkita muammoni qisman hal qilsa kerak. Birinchisi outdated bo'lishi, outdated bo'lmaydi. O'sha menimcha GPT 4 nisbatan yengiroq anaqa ma'lumotlar bilan train bo'lgan bo'lsa kerak, o'rganishi ham menimcha ancha tez, yaxshiroq bo'lsa kerak. Ikkinchisi o'sha xatolar ham kamaygan menimcha, chunki hozir o'ylayman, ChatGPT da ham bizga ancha yordam berib qo'ydi-da, train qilib qo'ydi qismi. Masalan, noto'g'ri ishlayapti, bu koding to'g'ri, bu koding noto'g'ri, mana bu joyi unaqa deb menimcha train qilib qo'ydi. To'g'rida shu xatolarni ustida ishlab, menimcha yaxshiroq endi rezult bersa kerak. Rostdan qizig'i o'sha xatolarni tushunishi. Tushunish. Kod yaxshi ishlamayapti desangiz, boshqa kod yozib yuboradi-da. Ya'ni kecha qiziq bo'ldi, litkod deb bitta eng qiyin masalada nima?
qiyin tanlaydi berdim. Mana shuni yozib bergansa yozdi, bitta rantsa noto'g'ri chiqdi. Keyin xato aytmaydi kodda, nima xatoligini ham bilmaydi, to'g'rimi? ChatGPT ga aytdim, bu kod ishlamaydi. Lekin xatosini aytmadim, bilmasam a to'xtab turdi-da, boshqa kod yozib berdi, u ishladi-da. Kechira, sanni boshlaydi. Kod xato ishlagan uchun kechirim so'rayman deb-da, uni ishga tushirdi, ishlab ketdi. Keyin mana shu ChatGPT ning yaxshi tarafi, mana shu kechirasan, uzr so'rayman deb yaxshi anaqalar qo'shganda so'zlar. Odamni yomon ish anaqa qiladi, nima deydi? Jalb qiladi. Hayron qoldiradi-da, kechirasan, uzr so'rab, apologize qilishlari bu yaxshi qo'shgan. Masalan, uni yozmasa ham bo'ladi. Deylik, shablonga tushadi-yu, xato qilib qo'ysa kechirasan deb boshlaydi-yu. Lekin shu tarafdan ham ancha hype ham sabab bo'ldi. ChatGPT ga odamiylikni qo'shganda ozgina odamga o'xshab muomala qiladi. Shunaqa. Bir xillari anaqalar ham so'rasiz bo'ladi, bilasizmi? Mana shunaqa odamga o'xshab gapirgan so'rasiz. Bittasi kecha qo'yibdi. 30-yillardagi kinolardagi gangsterga o'xshab gapirgan deganda, shunaqa desa, xuddi shunday gapirasiz-da, hali orasiga qo'pol so'zlarni qo'shib qo'pol muomala bilan gapiradi. Yoki o'ylab gapirsangiz ham, deydigan mashaqa so'zlarni qo'shib qo'yadi. Xohlagan narsani qo'yish mumkin-da, u shunaqa trening qilinganki, faqat odamlarni nima deydi, shaxsini ham imitatsiya qilib beradi. Shunaqa. Yaqinda bitta podkastga link tashlashdi, Jo Rogan bilan Steve Jobsni qilishibdi. Steve Jobs shunaqa o'xshatgan, gapirishi. Kelasi ham o'xshagan. Endi o'sha narsalar masalan hozir chetda odatiy bo'lib qoldi-da, tekstdan tashqari audio. Kecha naqa chiqdi Facebookga ko'rib, siz yubordingizmi, kim yubordi? 3 sekundmi 4 sekund audiodan odamni to'liq ovozini imitatsiya qilib beradi. Shunaqa. Ya'ni siz Facebookga 3-4 sekundlik audio jo'natasiz, u siz audiongizdan uni o'rganib, siz ovoz bilan gapiryapti-da. Faqat ingliztirdi. Ha. O'zbek tilida qachon qaramiz axir? Xohlasa qilamiz buni. Ishlarni qilib boshlashimiz kerak.